Sotuvimizda mexanika Nexia 100. Mashinamiz 2018-yil, 100% родной. Ko'rishingiz mumkin. 4 ta yumshoq balon qo'yilgan. Kuzovida qirchiq, defekt yo'q, dashatda yerlar ham yo'q. Mashina bir qo'l. Обшивка lar toza, lekin mashina birinchi pozitsiya. Endi полик, чехол lari bor. Metan gazlar установка qilingan. 18. Ha. Pollar ham zo'r turibdi mashina. 100% родной, 2018 yil mashinamiz. 187 ming yurib turibdi. Klapanlar ochilmadi, ko'rishingiz mumkin. Kulish demagan motor, bezlari bor. Metan gazlar установка qilingan. Siniq, chatnak yo'q. Bular ham sinib tushadi. Akkumulyatorlar toza. Mashinamiz narxi 76 million so'm naqd pul. Kredit oldindan 8 million bersangizlar, 3 million 900 ming so'mdan 3 yillik kredit etib beramiz. Naqd pul, kredit, barter halol usullarida savdo etib beramiz. Mashinamiz Bag'at avtosavdoni ikkinchi filialida turadi. Yasayizlar, mashinalarimiz ko'p, savdo zo'r, xizmatdamiz.